Saodat asri qissalari 2-chi kitob 16-chi qism Yasrib iymon qarorgohiga aylanadi. Mus'ab yo'lga chiqish uchun hozirlik ko'rmadi. Chunki ignidagi eski libosidan boshqa hech vaqosi yo'q edi. Darhol qaydasan Yasrib deya yo'lga chiqdi. Amr ibn Ummi Maktum unga yordamchi etib tayinlandi. Mus'ab hamrohi bilan birga uzoq davom etgan yo'lchilikdan so'ng Yasribga yetib borishdi. Musulmonlar bilan tanishdi. Shaharda butun oilasi bilan islom diniga kirganlar ham bor edi. Mus'ab bilan Amr ularga Qur'onni o'rgatish bilan bir qatorda ikkinchi tomondan hali bu yangi dinga kirmaganlarni islomga da'vat etishar edi. Yasribliklar islomga o'z ixtiyorlari bilan chin ko'ngildan qabul etib kirayotganliklarini ko'rib quvonishar. Allohga hamd va sanolar aytishar edi. Endi bu yerda Abu Jahl ham Abu Lahab ham yo'q edi. Bir kuni As'ad ibn Zurora mehmoni Mus'abni olib Bani Abdul Ashhal mahallasiga bordi. Bir bog'da musulmonlar yig'ilib suhbat qurishmoqchi edi. Oldindan kelishilgan qarorga ko'ra u yerda yoshlar to'planishdi. Suhbat boshlandi. Mus'ab gapirar, ular tinglashar edi. Suyukli payg'ambarimizning go'zal odob axloqlari, mislsiz fazilatlari, beqiyos sabr toqatlari haqida hikoya qilindi. Birdan As'ad Mus'abning so'zini bo'ldi. Menga qara, Mus'ab. Anava kelayotgan odam Bani Abdul Ashhalning yetakchilaridan biri. Agar uni Allohning birligiga ishontira olsak, zo'r ish bo'lardi dedi. Bu kishi Usayd ibn Huzayr bo'lib, qabilalarning ikki oqsoqolidan biri edi. Qovog'i soliq, yuragi siqilayotgani shundoqqina ko'rinib turar edi. Ularning tepasiga kelib, ilon post tashlaydigan behayo so'zlarni aytib, so'kindi. So'ngra asl niyatingiz nima o'zi deya gap boshladi. Bu yoshlardan nima istaysizlar? Bir guruh pokiza samimiy yigitlarni yo'ldan ozdirmoqchimisizlar? Agar jonlaringizdan umidlaringiz bo'lsa, hozirroq bu yerdan daf bo'linglar. U nayzasini mahkam ushlab olgan, ko'zlaridan olov chaqnar, ovozi shiddatli edi. Mus'ab bir zumda Rasulullohni ko'z oldiga keltirdi. U zotning yumshoq tabiati, jozibali tabassumlari, shirin suhallari yodiga keldi. Bir nafas o'tirsang, suhbatlashsak yaxshi bo'larmidi? Tavoyimizni eshitib ko'rar eding. Dilingga xush kelsa qabul qilarsan, yoqmasa biz ham sizlarni ortiq bezovta qilmas edik. Shiddatli nigohlar bir oz yumshaganday bo'ldi. Yuzdagi ifoda ham o'zgardi. Haqli gap aytding dedi. Qo'lidagi nayzasini yerga sanchib qo'ydi va chordana qurib o'tirib qoldi. Mus'ab gap boshladi. O'tmishdagi johilona hayotlari, so'ngra Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va u kishi insonlarga keltirgan din, Alloh taolo nozil qilgan kitob haqida dona-dona qilib so'zlab berdi. Xo'sh, u holda menga o'sha kitobdan ba'zi bir narsalarni o'qib bera olasanmi dedi Usayd. Mus'ab bismilloh deb Qur'onni tilovat qila boshladi. Ko'ngillarning tub-tubigacha yetib borayotgan, hech bir adib va shoir tasavvuriga ham sig'dira olmaydigan bu mukammal ifodalar ruhini ostin-ustun qilayotganini his etdi Usayd. Tilovat qilayotgan ushbu ilohiy kalomni diqqat bilan tinglar ekan, qandaydir ko'rinmas kuchlar unga ta'sir ko'rsatib, hidoyat yo'liga chorlayotganini sezdi. Naqadar go'zal, naqadar latif kalom bu dedi hayajonlanib.
Sonra Mus'ab ga o'girildi. Bu dinga qanday kiriladi? Sizlar qanday kirgansizlar deb so'radi. G'usl qilib poklanasan. Pokiza liboslaringni kiyib, shahodat kalimalarini keltirasan va namoz o'qiysan. Usayd ortiq ikkilanib o'tirmadi. Bog'ning bir chekasiga borib g'usl qildi, libosini tozaladi va Mus'abning yoniga keldi. Hamda shahodat kalimalarini aytdi, so'ngra o'rnidan turdi va o'rgatilgandek qilib namozga turdi. Ko'ngillarga xotirjamlik va mamnunlik hissasi cho'kdi. Bu tuyg'ular ko'zlarga ham balqib chiqdi. Endi yana bir odam qoldi. Shunday odamki, agar unga ham musulmonlikni qabul qildira olsak, ortiq hech qanday xavf-xatar qolmaydi, dedi Usayd va o'rnidan turib kelgan tomoniga qaytib ketdi. Sa'd ibn Muas uni zo'r qiziqish bilan kutib turar edi. Ammo Usayd shashtidan qaytgan holda kelayotganini ko'rib, ko'ngli g'ash bo'ldi. Yonidagilarga qasamki, birodarimizda ketayotganidagi shashti yo'q, dedi. Nima qilding, deb so'radi u yetib kelganida. Usayd javob berdi. Qaliga ikki kishi bilan gaplashdim, lekin ularning ishida zararli hech nimani payqamadim. Bu orada Bani Xorisa xolangning o'g'liga bir yomonlik hozirlaganliklarini eshitdim, deb javob qildi Usayd. As'ad ibn Zurorgami? Ha. Sa'd darhol o'rnidan turib, As'adlar o'tirgan boqqa tomon yo'l oldi. U ham shaxtam odamlar bilan buzuq vajohat bilan keldi. U ham xuddi Usayd kutib olingan tarzda kutib olindi. Shundan keyin u ham Mus'ab o'qib bergan Qur'on oyatlarini tingladi. Ochiq, ravshan kitobga, Qur'onga qasamki, albatta biz uni sizlar aql yurgizishingiz, ma'no mazmunini fahmlashingiz uchun arabiy Qur'on qildik. Dar haqiqat, u bizning dargohimizdagi asl kitobda, Lavhul Mahfuzda bitilgan. Yuksak martabali va hikmatli kitobdir. Bas, kufru isyonda haddan oshuvchi qavm bo'lganlaringiz uchun biz sizlardan bu eslatmani burib, sizlarni o'z holingizga tashlab qo'yurmizmi? Biz avvalgilarga ham ancha payg'ambar yuborganmiz. Ular ham o'zlariga kelgan har bir payg'ambarni masxara qilib kulgan edilar. Bas, biz ulardan Makka kofirlaridan kuchli, quvvatlirog'ini ham halok qilganmiz. Ushbu Qur'onda avvalgilarning mas'al qissalari o'tdi-ku. Zuhruf surasi 1-8 oyatlar. Bu oyatlar Sa'd ibn Muozning yuragidagi g'azabini bartaraf etdi va yumshoq ko'ngil qilib qo'ydi. Tinglab bo'lgach, yuz ifodasining birdaniga o'zgarib, muloyim bo'lib qolishi ruhiyati ham ostun ustun bo'lganidan darak berar edi. Shu zayil qabilida so'zi o'tadigan, hurmati baland ikki mo'tabar zot musulmon bo'ldi. Sa'd ibn Muoz ham qaytib qavmining oldiga kelganida butunlay boshqacha bo'lib qolgan edi. Men sizlarga kimman, deb so'radi. Bizning yo'l boshchimizsan, deyishdi. Sa'd oldin kalima keltirdi, so'ngra so'zlarini shunday davom ettirdi. Allohga va rasuliga iymon keltirmaguningizgacha ayollaringiz bilan ham erkaklaringiz bilan ham gaplashishni o'zimga harom deb bilaman. Bu so'zlar Bani Abdul Ashxalga qattiq ta'sir qildi. U yerda o'tirganlarning hammasi birin-ketin kalima keltirdilar.
o'sha kuni kechgacha Bani Abdul Ashxaldan musulmon bo'lmagan birorta ham oila qolmadi. Bundan buyon da'vat ortiqcha qiyinchiliksiz, muvaffaqiyat bilan yurgizila boshladi. Islom da'vatiga chin ko'ngildan berilgan bu insonlar har kuni bir xushxabar, har kuni yangi bir madad olishar edi. Makkada o'tgan har bir kun tobora og'ir va mashaqqatli kechayotgan bir paytda Yasrib xalqi xuddi bir-birlari bilan musobaqa qilayotganday tobora shaxtam odimlar bilan iymon yo'lida ilgarilar edi. Yasrib musulmon mehr qo'yadigan, u yerda yashashdan o'zini baxtiyor his etadigan iymon shahriga aylanib borar edi. Ketma-ket bir necha oy o'tdi. Keyingi haj mavsumida Yasrib shahridan 500 kishilik bir karvon Makka tomon yo'l oldi. Ular orasidagi 73 erkak va 2 ayol ayniqsa o'zlarini baxtiyor his etar edilar. Ulardan Payg'ambar alayhissalom bilan 1 yil oldin tanishgan va o'shandagi suhbat hamon ko'z oldida turgan ba'zilari u zotni yana ko'rish, hali ko'rmasdan turib payg'ambarligiga ishongan boshqalari esa Rasulullohga eshitish hissi bilan to'lib toshar edi. Abdulloh ibn Amr ibn Harom qabilasi orasida hurmati baland, so'zi o'tadigan bir kishi edi. U ham haj niyatida safarga chiqqan edi. Karvonda ba'zan birorta do'sti bilan suhbatlashib, ba'zan yakka o'zi to'xtab, xayolga tolib borar edi. Ka'b ibn Malik uning yoniga keldi. Qalaysan, ey Abu Jobir? Yaxshi, rahmat. Yaxshi ekaningga ko'zim yetmayapti-da. Xo'sh, unda qanaqa ekanman? Bu ketishda jahannamga o'tin bo'ladigandek ko'rinyapsan ko'zimga. Gap istihzo emas edi. Bu ovozda haqorat ifodasi ham yo'q edi. Yarim hazil, yarim chin ohangida aytilgan bir so'z edi. Abdulloh kulimsiradi. Nega ekan endi? Ka'b Abdullohning tuyasiga yopilgan xurjunga qo'lini tiqdi, u yerdan bir tosh chiqardi. Bu nima deb so'radi. Hammaga ma'lum narsaki, ya'ni bir iloh, shundaymi? Shubhang bormi? Ka'b kuldi. Iloh, ammo go'ng va soqov, kuchsiz va nochor bir iloh. Qisqasi, bir toshdan o'zga narsa emas deya qo'lidagi toshga yengil-yengil urib qo'ydi. Qara, kaltak yeyotganini ham bilmaydi. Do'stiga 1-2 soniya o'ylab olishga fursat berdi, so'ngra qani endi aytchi, bu ilohning xurjunda nima bilan mashg'ul edi? Sen uni olmaguningacha bor yo'qligi ham noma'lum edi, to'g'rimi? Keyin qo'lidagi toshni uloqtirib yubordi, qara dedi. Abdullohning ongi ostin ustun bo'lib ketdi. Bu qanday ilohki Ka'baning qo'lida o'yinchoq qilib o'ynatilsa ham lommim demasa degan o'y o'tdi. Ka'b, endi gaplarimga quloq sol, ey Abu Jobir. Biz sening jahannamga o'tin bo'lishingni aslo istamaymiz, chunki sen aqli raso, hurmati baland, obro'li bir odamsan. Gaplaring to'g'ri. Gap. Asl muddaoing nima o'zi? Biz yap-yangi bir to'ppa-to'g'ri haq va hidoyat diniga kirdik, dedi Gap. Bu din insonga inson ekanini o'qitiradigan, toshlarga asir bo'lishdan xalos etib hamma narsani yaratgan Allohga yo'naltiradigan, insonni axloqiy fazilatlar bilan yanada bezaydigan bir dindir. Kab taniqli shoir emasmi? Nutqi ravon va go'zal edi. Islom dinini bor iste'dodini ishga solib ta'rifladi.
Abdulloh uning gaplarini boshi egik holda diqqat bilan tingladi. Bir ozdan so'ng yo'lda davom etish uchun o'rinlardan turdilar. Tosh but yotgan joyida qolaverdi. Baro ibn Marur qavmi orasida so'zi o'tadigan bir kishi edi. Hajga bu safar musulmon sifatida borar edi. Yo'lda birodarlariga xitob qildi. Namoz payti bu muborak baytga orqamizni o'girib o'qishimiz yuragimni g'ash qilmoqda. Bundan buyon namozni Damashq tomonga qarab emas, Ka'baga qarab o'qiymiz. Xudo haqqi, eshitishimizcha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozda Damashq tomonga qarab o'qir ekanlar. U kishidan boshqa ish tuta olmaymiz. Sizlarni bilmayman-u, lekin men bundan buyon shunday qilaman. Ey Baro, podadan ayrilganni bo'ri yer deydilar. Meni o'z holimga qo'yinglar. Safar shu tarzda davom etdi. Makkaga keldilar. Baro ibn Marur Qab ibn Malikka murojaat qildi. Yur birodar, tezroq Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga boraylik. Yo'lda qilgan ishim yuragimga g'ulg'ula solib, tinchlik bermayapti. Birgalikda ketishdi. Ular hali Rasulullohni ko'rishmagan, ammo so'rab surishtirib tezroq topishdan umidvor edilar. Muhammad ibn Abdullohni qayerdan topsak bo'ladi? Ya'ni Abdul Muttalibning nevarasini. Bir makkalik odam sal oldiroq u kishini ko'rgan edi. Abdul Muttalibning o'g'li Abbosni taniysizlarmi deya so'radi. Ha. Javobini olgach yo'l ko'rsatdi. U holda masjidi haramga boring. O'sha yerda Abbosning yonida o'tirgan kishi siz qidirayotgan odam bo'ladi. Abbosni savdogar bo'lgani uchun tanishar edi. Masjidi haramga borishdi. Yon atrofiga razm solishdi va Abbosni ko'rib qolishdi. Yonida o'tirgan odam butun vujudi ila Muhammad ibn Abdulloh men bo'laman deyayotgandek edi. Kelgan kishilar shu yerga o'tirishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam amakilariga o'girildilar. Bu kishilarni taniysizmi, ey Abul Fazl? Ha, ular qavmlarning yo'l boshchilari bo'lmuş Baro ibn Marur va Ka'b ibn Malikdir, dedi Abbos. Ya'ni mashhur shoir Ka'bmi? Xuddi shunday. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam men haqimda eshitgan ekanlarda, degan o'ydan Ka'b juda ham quvonib ketdi. Ka'b va Baro Allohga va Rasulga iymon keltirganliklarini aytishdi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam g'oyibona islomga kirganlarini eshitib, bu odamlardan g'oyat mamnun bo'ldilar. Ular bilan bir muncha vaqt suhbatlashib o'tirdilar. Suhbat orasida Baro ibn Marur, "Yo Rasululloh, bu yoqqa kelayotganimizda mana bu muqaddas dargohga orqamni o'girib namoz o'qishga hech ko'nglim bo'lmadi. Shuning uchun boshimni Ka'ba tomonga qilib sajdaga turdim. Ammo hamrohlarimning ishlariga xilof ravishda yo'l tutganim uchun yuragim g'ashlandi. Siz nima deysiz?" deb so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qiblani o'zgartirmaslik kerak edi dedilar. Lekin yana eski holinga qayt deb talab ham qilmadilar. Xayrlashar ekanlar, tashriq kunlarida avvalgi safardagi kabi Aqobada uchrashishga kelishib oldilar. Kunduz kuni qabiladoshlari bilan birga bo'lib, kechqurun odam oyog'i tinganidan keyin sekin-sekin bitta-ikkitalab Aqobada to'planmoqchi bo'lishdi. Hech kim uzoq kutilmasin, uxlab qolgan kishi uyg'otilmasin deyildi. Ketarda mehmonlar ko'ngillaridagi gapni ochishdi. Ey Allohning rasuli, sizga bu yerda ziyon zahmat yetkazilayotgani va dilingizga azor berilayotganidan aslo rozi emasmiz. Bizning yurtimizga ko'chib o'ting. Huzur halovatda sizga ishonadigan, itoat qiladigan kishilar orasida yashang. Ushbu taklifimizga kechqurun uchrashganimizda uzul kesil javob bering deyishdi.
Kelishilgan vaqtda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam amakilari Abbos bilan birgalikda Aqoba tomonga yo'l oldilar. Yasribdan kelgan musofirlar har doimgidek kechqurun alla mahalgacha suhbatlashib o'tirishdi. So'ngra ko'zlar yumila boshladi. Ko'p o'tmay uyquga ketishdi. Ular orasida uxlab qolmaslikka tirishib, o'zgacha hayajon ichida o'tirganlar ham bor edi. Ular sheriklarining hammasi to'la uxlab bo'lgunicha bir muddat kutishdi. Keyin bitta-bitta bo'lib o'ta ehtiyotkorlik bilan hatto bir-biriga bildirmay ajralib chiqa boshlashdi. Chunki biror tasodif ila musulmon bo'lmagan sheriklarining uyg'onib ketish ehtimoli ham yo'q emas edi. Zulhijja oyining 11-chi yoki 12-chi kuniga o'tar kechasi edi. Osmondagi oy yulduzlar charaqlab turar edi. Atrof jimjit, tiran sukunat cho'kkan. Aqobaga kelganlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam amakilari ikkalalari ularni kutib turgan edilar. Avval Abbos so'z boshladi. Ey hazrajliklar, Muhammad bizning oramizda baland bir mavqiga ega ekani sizlarga ham ma'lum. Biz uni qabiladoshlarimizdan muhofaza etish uchun himoyamizga olganmiz. Qavmi orasida qanchalik sharafli inson bo'lmasin, o'z shahrida himoya ostida yashashga majbur bo'lmoqda. Shu bois u bizni tashlab sizlarning yurtingizga ketishga qaror berdi. Agar sizlar qilgan takliflaringizga vafo ko'rsatsalaringiz, uni himoya qila olsalaringiz, nur ustiga nur. Biroq agar uni yolg'iz qoldirsalaringiz va og'ir ahvolga solib qo'yadigan bo'lsangizlar, hozirroq ochig'ini ayting. Uni o'z holiga qo'ying. Chunki uni qavmi bundan keyin ham himoya eta oladi. Imom Buxoriy 5130. Abbosning so'zlari to'g'ri emas edi. Payg'ambarliklarini e'lon etganlaridan beri o'tgan 10 yildan ortiqroq vaqt ichida Abbos jiyani uchun hech nima qilmagan edi. Iymon keltirmagan, lekin unga madadkor ham bo'lmagan edi. Hech bo'lmasa akasi Abu Tolibning vafotidan so'ng uni himoyasiga olishi mumkin edi. Yoki Toifdan qaytgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni panohiga olganida u begona kishilardan himoya so'rashga majbur bo'lmas edi. Abu Tolibning Abu Lahabning himoyasini tan olgan Qurayshliklar uning himoyasini rad etmas edilar. Ustiga ustak, u Abu Tolib singari kambag'al emas edi. Qurayshliklar orasida obro' e'tiborga sazovor, badavlat bir kishi edi. Ka'ba xizmatlaridan siqoya, ya'ni hojilarga suv tarqatuvchilik lavozimini egallagan edi. Abbos akasi Abu Tolibga bergan qarzi evaziga to uni qaytib olgunicha siqoya vazifasini akasidan so'ragan. Abu Tolib bunga majburan rozi bo'lgan edi. Yasrib xalqi nomidan As'ad ibn Zurora so'zladi. U Abbosga xitoban bunday dedi: "Ey, bizga ishonchsizlik bildirgan odam payg'ambarimizni insonlarning eng suyukli kishisi deyish bilan nimani nazarda tutayotganini yolg'iz Alloh biladi. Biz butun qarindosh urug'larimizdan aloqalarimizni uzib guvohlik beramizki, bu zot Allohning rasulidir. Uni Alloh jo'natgandir. Keltirgan dini ham haq dindir. Payg'ambarimiz haqida orzu qilgan tinchlik, xotirjamlikni ta'minlashga qo'limizdan kelganicha harakat qilamiz. Buni biz rad etmaymiz." So'ngra As'ad Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga o'girildi. "Siz ham gapiring yo Rasululloh, o'zingiz uchun nimalarni istaysiz? Parvardigoringiz uchun nimalarni istaysiz?" Rasululloh sallallohu alayhi va sallam javob berdilar: "Xursandlik kezlarida ham, g'am tashvishli kunlarida ham so'zimga kirish va itoat etish. Yetishmovchilik kunlarida ham, mol-kulchilikda ham yordam berish.
yaxshilikka buyurib, yomonlikdan voz kechish, Alloh yo'lida ish tutish, bu yo'ldan ozdirmoqqa urinuvchanlarga quloq tutmaslik. Sizlarning qoshingizga borganimda o'z shaxsingizni, oilalaringizni va farzandlaringizni himoya qilganingiz kabi meni ham muhofaza etishga va'da beringlar. Juda soz, ushbu istaklaringizni bajarsak, bularning evaziga beriladigan mukofot qanday bo'ladi? Allohning roziligi va jannati bordir. Bajonidil rozimiz. Lekin biz yahudiylar bilan bir shartnoma tuzgan edik. Endi ushbu shartnomani ham buzamiz. Sizning orzu istaklaringizni bajo keltirgan taqdirimizda Alloh sizni muzaffar qilsa, bizni tashlab yana qabiladoshlaringiz orasiga qaytasizmi? Yo'q. Bundan so'ng sizlarning qoningiz mening qonim. Sizlarning hayotingiz mening hayotim. Sizlarning o'limingiz mening ham o'limimdir. Men sizlardanman. Sizlar mendansiz. Sizlar kim bilan jang qilsangiz, men ham o'sha bilan jang qilaman. Kim bilan murosa qilsangiz, o'sha bilan murosada bo'laman. Yasribdan Salim ibn Avfning o'g'illaridan Abbos ibn Uboda so'z boshladi. Ey hazrajliklar, siz bu odamga qanday va'da berayotganingizni bilasizlarmi dedi. Ha, bilamiz. Bu ahdu paymoningiz bilan oq u qora tanli barcha insonlarga qarshi urushga so'z berdingiz. Agar siz bir kun kelib mol-mulkingizga, boyligingizga ziyon zahmat yetishidan, yaqinlaringizning boshiga kulfat tushishidan qo'rqib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yolg'iz qoldiradigan bo'lsangiz, hoziroq bu zotni o'z holiga qo'ying. Agar o'sha paytda uni yolg'iz qoldiradigan bo'lsangiz, u holda dunyo va oxiratda misli ko'rilmagan razillik va rasvolikni qilgan bo'lasiz. Agar ushbu taklifingizga, mol-u mulkingizga zarar yetishi va yaqinlaringizning o'ldirilishi evaziga bo'lsa ham vafo qila olsangiz, uni yurtingizga boshlab boring. Qasam ustiga qasamlar bo'lsinki, dunyoda va oxiratda qilinishi mumkin bo'lgan eng xayrli ish shudur dedi. Abul Haysam Malik ibn Tayxon hayqirdi. Biz bu bitimga, mollarimizga ziyon yetishi, yaqinlarimizning qilichdan o'tkazilishi evaziga bo'lsa ham amal qilamiz. Yo Rasululloh, va'damizga vafo qilsak, uning mukofoti nima bo'ladi? Jannat bo'ladi. Navbat Baron ibn Marurga keldi. Ko'nglingizni tashlang, yo Rasululloh, men qasamiyat qilamanki, siz sanab o'tgan shartlarni albatta bekamu ko'st bajaramiz. Sizni haq payg'ambar qilib jo'natgan Allohga qasamlar bo'lsinki, shaxsimiz va oilamizni qanday qo'riqlasak, sizni ham shunday qo'riqlaymiz. Ishoning bizga, yo Rasululloh, Alloh haqqi, biz jangari xalq bo'lib urushlarda tajriba orttirganmiz. Shuning uchun sizni har qanday dushmandan muhofaza etishga tayyormiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qo'llaridan ushlab olgan Baro ushbu so'zlarni payg'ambarning ko'zlariga tikilib so'zlagan edi. Shu onda u bu ko'zlar qarida jannat bog'larini ko'rayotganiga aslo shubha qilmas. Ushbu daqiqalarda ko'ngillardan o'tayotgan his tuyg'ularni ifoda etish uchun o'zi kabi bitta emas, mingta baro ham yetmas edi. Shundan keyin As'ad ibn Zurora, Abul Haysam, Malik ibn Tayxon, Ka'b ibn Malik Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qo'llaridan ushlab so'z berdilar. Ularning so'zlarini boshqa musulmonlar ham takrorladilar. 72 erkak va 2 ayol birin-ketin bergan so'ziga amal qilishini va bu yo'lda jonlarini fido qilishga ham
tayyor ekanini bildirdi. Shu zaylda bay'at qasamiyot marosimi nihoyasiga yetdi. Rasuli akram sallallohu alayhi va sallam oralaringizdan 12 kishini vakil etib tayinlang dedilar. 9tasi Xazraj, 3tasi Avs qabilasidan hammasi bo'lib 12 nomzod bir ovozdan yoqlanib ko'rsatildi. Ular quyidagilar edi. Xazrajliklar Abu Umoma As'ad ibn Zurora, Sa'd ibn Rabi, Abdulloh ibn Ravoha, Rafi ibn Malik, Baro ibn Ma'rur, Abdulloh ibn Amr ibn Harom, Uboda ibn Somit, Sa'd ibn Uboda, Munzir ibn Uboda, Avsliklar Usayd ibn Huzayr, Sa'd ibn Haysama, Rafa ibn Abdul Munzir. Rasulullah sallallahu alayhi va sallam ularga havoriylar Hazrati Isoga qavmlari nomidan kafil bo'lganlari kabi siz ham qavmimiz nomidan kafil bo'lasiz. Men ham o'z qavmimning musulmonlari nomidan kafilman deb marhamat qildilar. Ammo ular Hazrati Isoning havoriylarni ancha orqada qoldirajak. Ular erishgan sharafdan yuksakroq shon-sharaf, martabalarga muyassar bo'lajak edilar. Hazrati Iso bilan Hazrati Muhammad oralarida qanday farq bor bo'lsa, havoriylar bilan ular orasida ham shunday farq bor edi. Ular Nuqobai Isna Ashar 12 vakil deb ataladigan bo'lishdi. Yasrib musulmonlari shu tariqa qorong'i bir kechada insoniyat tarixining baxtli bir qaroriga kelgan, ularga bitmas tuganmas sharaf, behad saodat keltiradigan bir bitimni tuzishga muvaffaq bo'lishgan edi. Kechagi kunga qadar ham Arabistonning oddiy bir shahri bo'lgan Yasrib bundan buyon abadiy va mangu muborak va muqaddas bir shahar bo'lish unvoniga erishgan edi. Qiyomat kuniga qadar har bir musulmonning yuragi mazkur shaharning toshu tuprog'iga talpinajak. Har bir qarich yeri koinot kabi qadrli va aziz bo'lib qolajak edi. Bitim tuzishda ishtirok etgan va hatto vakil etib saylanishga muvaffaq bo'lganlardan Ka'b ibn Malik keyinchalik bu bitimni hayotidagi eng aziz xotira deb baholagan. Badr jangida ishtirok etishdan ham yuksakroq martaba deb bilgan. Makkaning gumrohlari shirk botqog'iga tobora chuqurroq g'arq bo'lib yana bir kechani musulmonlarni haqoratlash bilan o'tkazayotgan bir vaqtda Yasribning mart yigitlari ushbu kechada imkoniyat doirasidagi eng sharafli ishning uddasidan chiqishdi. Endi ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sizning qoningiz mening qonim, sizning hayotingiz mening hayotim, sizning o'limingiz mening o'limim degan marhamatlariga loyiq ulug' insonlarga aylanishdi. O'zlari bu zotni endigina ko'rishdi, ammo 50 yildan beri u kishi bilan yonma-yon yashagan odamlar ham farqiga bormagan jihatlarini ko'rishdi va Allohning olamlarga rahmat etib jo'natgan ulug' payg'ambarining qadriga haqiqiy yetishdi. Ayni shu damda tepalarida ilonning vishillashiga o'xshash bir ovoz eshitildi. Ey xaloyiq, Muzammamni va sobiylarni ko'rishni istaganlar bu yerga kelsin. Mana ular sizlarga qarshi urush ochish uchun tayyor turishibdi. Ovoz tobora ko'tarilib yoqimsiz bir qichqiriqqa aylandi. Muzammam deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni nazarda tutgan edi. O'zlarining ismlari Muhammad, maqtalgan, martga loyiq,
ko'rilgan degan ma'nolarni ifodalar edi. Ammo mushriklar hozir u kishining buning butunlay teskarisi bilan atashdan ham tap tortmagan edi. Bu so'zning ma'nosi yomon maqtovga munosib demak edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana Aqobaning olchog'i shu kishi bo'ladi. Bu ovoz Ibn Uzaybning ovozidir dedilar va ovoz kelayotgan tomonga o'girildilar. Eshityapsanmi ey Allohning dushmani, bu yerdagi ishimni bitirgach sening ta'ziringni beraman dedilar. So'ngra yana birodarlariga o'girildilar. Endi tezda joy-joylaringizga qaytinglar. Abbos ibn Uboda: Yo Rasululloh, sizni haq payg'ambar o'laroq jo'natgan Allohga qasamlar bo'lsinki, agar xohlasangiz ertaga qilichlarimizni qo'lga olib Minodagilarga qarshi otlanamiz dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni bu fikrdan qaytardilar. Biz bunday amr olmadik, darhol joylaringizga qaytinglar dedilar. Choshqoq vaqti o'tib borayotgan bir palla edi. Yasribliklar to'xtagan joyga bir guruh qurayshliklar keldi. Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni qidirib topishdi. Eshitishimizcha Muhammad ibn Abdullohga yurtingizdan panoh berish uchun taklif qilgan emishsizlar, ustiga ustak biz bilan urush boshlashga qaror bergan emishsizlar. Shuni yaxshi bilinglarki, biz sizlar bilan urushni aslo istamaymiz deyishdi. Ibn Salul bu so'zlarni hayron bo'lib tingladi. Qurayshliklar uning shu holatidanoq bu gaplarning shunchaki mishmish ekanini anglashdi. Ibn Salul: Xudo haqqi, gaplaringizdan hech narsani anglamadim. Men odamlarimga ishonaman. Qabiladoshlarim orasida bunday muhim ishni men bilan maslahatlashmay qilishga hech kim jur'at eta olmaydi. Bu masalada ko'ngillaringiz xotirjam bo'laversin dedi. Mo'minlar bu suhbatga aralashmasdan sukut saqlab turishdi. O'rtada biror shubhali harakatning alomatlari ko'rinmas edi. Boz ustiga mushriklardan bir necha kishi ketma-ket qasam ichdi. Shundan keyin masala butkul oydinlashganday bo'ldi. Qurayshliklar: Juda soz. Madomiki qasam ichar ekansizlar, sizlarga ishondik deyishdi. Makkada haj vazifasini ado etib bo'lgach, yasribliklar ham tinch xotirjam yurtlariga qaytishdi. Endi Fahri koinot payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tashrif kunlarini orziqib kuta boshladilar. Amr ibn Jamuh ismli yasriblik bir oqsoq qariya bor edi. Necha yillardan beri Manot degan butni izzat ikrom bilan uyining to'rida saqlab keladi. Har kuni uning qoshiga kelib ta'zim bajo keltiradi. Yana bir necha kishi ham xuddi u kabi uyda but saqlab o'shanga sig'inib yurar edi. O'g'li Muoz esa iymon keltirgani, hatto Aqoba qasamyodida ham ishtirok etgan edi. Muoz ismli yana bir qarindoshlari ham bor edi. Xullas ikki Muoz birgalashib kunlardan bir kuni Manotni o'g'irlashdi. Amr ibn Jamuh o'sha kuni tongda hech narsadan xabarsiz uyqudan uyg'ondi. Nonushta qildi, so'ngra butuni qoshiga bordi. Ammo Manot joyida yo'q edi. Mening Manotim qani deb hayqirdi. Hech kim men ko'rdim demadi. Bu qanaqasi? Manot oyoq chiqarib qochib ketdimi bo'lmasa? Jahl bilan uyidan chiqdi. U yoqu bu yoqni aylanib yurdi. Bani Salama mahallasiga borganida sarosima ichida qotib qoldi. Butni o'sha yerga to'kilgan axlatga qorishib yotganini ko'rdi. Darhol qo'liga olib, artib surtib tozaladi va uyiga keltirib xushbo'y atirlardan purkadi. Eski joyiga qo'yib qo'ydi. Xudo haqqi, seni haqorat qilgan odam kim ekanini bilib qolsam, dunyoni ko'ziga tor qilar edim dedi va tiliga kelgan shirin so'zlar bilan Manotni
ko'nglini ko'targanday bo'ldi. Amr g'azabdan titrab qaqshab, ilohga qarshi bunday pastkashlik qilgan kishilarning dahriyligiga hayron edi. Ertasi kuni ushbu voqea yana takrorlandi. Nihoyat, 3-chi kuni ham butni joyidan topa olmagach, miyasiga qon urdi. Bu ish aslida ilohning emas, amrning ustidan kulish edi. Butni so'nggi marta axlatdan yana tozalab, yuvib, yana atir purkar ekan, qilinchini uning yoniga osib qo'ydi. Xudo haqqi, bu razillik kimning ishi ekanini bilmayman, agar qo'lingdan kelsa mana, qilich. Endi o'zingni o'zing himoya qilishga urinib ko'r, dedi. Darg'azab bir alfozda. Kechasi tush ko'rdi. Bir itning jasadini topdilar. Butga bog'ladilar. Bani salamliklar axlat to'kadigan suvsiz bir quduqqa olib borib tashladilar. Ertalab uyg'onib qarasa, kechagi joyida faqat qilichigina turibdi. Butni qidira boshladi, oxir oqibat yana uni axlat to'kilgan chuqurdan topdi. Umrida bunaqa ranjimagan, parishon bo'lmagan edi. "Ey Amr," deya o'ziga xitob qilib yubordi. "Sen aqli raso, tushungan, boshqalarga aql o'rgatadigan bir odamsan. Bu chindan ham iloh bo'lsa shunday ayanchli ahvolga tusharmidi? G'aflat uyqusidan uyg'onish payti kelmadimikin endi, ey Amr?" O'zining ichki xitobiga hech bir e'tiroz bildira olmadi. So'ngra oyoqlarining ostida yotgan butni olib yerga urdi. But parcha-parcha bo'ldi. "Agar iloh bo'lsang, itning o'ligiga ilashib, axlat to'kiladigan chuqurda nima qilib yotibsan?" deb baqirar edi u. Oyoqlarining ostida yotgan parchalariga, yog'ochlarga qaradi. Ularning qarshisida iloh deb necha yillar sig'inib kelgan edi. Oqargan sochlari ushbu jaholat yillaridan qolgan xotira axir. "Qanchalik ahmoq bo'lgan ekan mana," deb pong'illadi.